toshkent viloyati hududida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan yo'llarda qoida qoidabuzarliklarni aniqlash maqsadida harakat ishtirokchilari o'rtasida profilaktik tadbirlar tashkil etildi xalqimizda yo'lingiz ravon bo'lsin degan ajoyib naql bor bu bejiz aytilmagan faqat ravon yo'llargina manzillarni yaqin mushkullarni oson qiladi yo'llarning ravon bo'lishi esa barchamizga bog'liq amaldagi qoidalarga ko'ra avtotransport vositalarining ochiq yuk tashish platformalarida issiq asfalt yirik gabaritli va og'ir yuklardan tashqari qurilish materiallari qishloq xo'jaligi mahsulotlari sanoat va oziq ovqat tovarlarini shuningdek to'kiladigan boshqa yuklarni tashish yuk majburiy tartibda brezit yoki boshqa qalin material bilan yopilgan bo'lishi lozimligi belgilangan unga amal qilish esa har bir yuk avtomobili haydovchisining burchi bu birinchidan yo'llarimizni ozoda saqlashiga xizmat qilsa ikkinchi tomondan harakatning boshqa ishtirokchilariga noqulaylik tug'dirmaydi bundan tashqari yo'lning asfalt qatlami soz bo'lishi uchun yukni belgilangan me'yorlarda ortish zarur ortiqcha yuk esa yo'llardan foydalanish muddatlarini qisqartirishiga yo'llarda turli nosozliklar yuzaga kelishiga ham sabab bo'ladi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashda targ'ibot tadbirlarining tashkil etilishi muhim ahamiyatga ega ayniqsa targ'ibot tushuntirish ishlari piyodalar hamda velosiped haydovchilari o'rtasida muntazam ravishda o'tkazilishiga qaramasdan qoidalar talablari buzilishi natijasida xavfli holatlar qayd etilyapti toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan piyodalar va velosipedchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida parkent tumanida profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda profilaktik tadbirlar davomida piyodalar va velosipedchilarga huquq va majburiyatlari tushuntirib o'tilib ularga tunda harakatlanish uchun nur qaytaruvchi jiletlar tarqatilmoqda ma'lumki aksariyat harakat ishtirokchilari inspektorlarni ko'rgandagina qoidalarga amal qilishadi boshqa vaqtlarda esa ular beparvo bo'lib ehtiyotkorlikni unutishadi ehtiyotsizlik qoidalarni mensimaslik talablarni bajarmaslik kabi mana bunday holatlarni har kuni har joyda uchratish mumkin bunday yurish xavfli ekanligini u nafaqat o'zimizga balki atrofdagilarga ham salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini o'ylab ham ko'rmaymiz yo'lni kesib o'tishda xavfli holatlarni yuzaga keltirayotganlar orasida velosiped haydovchi ham bor velosiped haydashning ham o'z qoidalari talablari bor ularga amal qilmaslik esa ko'ngilsiz holatlarni og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaradi afsuski yo'llarda o'ta mas'uliyatsiz velosiped haydovchilari ham uchrab turibdi tadbir davomida xodimlar tomonidan tushuntirish ishlari olib borilib piyoda hamda velosiped haydovchilariga maxsus nur qaytaruvchi nimchalar tarqatildi bu harakat ishtirokchilariga tunda yoritilmagan ko'chalarda harakatlanishda katta yordam beradi yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini unut maylik respublikamiz mahallalaridagi kriminogen vaziyatning bugungi kundagi holati tahlili natijalari yangi yondashuvlarga asoslangan holda hududlarda xavfsiz muhitni yaratish ijtimoiy profilaktikani samarali yo'lga qo'yish hamda yo'llarda xavfsizlikni manzilli ta'minlash bo'yicha respublika ishchi guruhi tashkil etildi namangan viloyatida ishchi guruh tomonidan o'rganishlar olib borilib aholiga qator qulayliklar yaratilmoqda dastavval ishchi guruh vakillariga bajarishi lozim bo'lgan vazifalar yuklatildi tahlillarga ko'ra birgina namangan viloyati hududida joriy yilning o'tgan 6 oyi davomida 386 ta yo'l transport hodisasi qayd etilgan ishchi guruh a'zolari tomonidan yo'llarda inson xavfsizligini ta'minlash yo'l infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha maxsus reja ishlab chiqildi viloyat hududidagi yo'llar nazoratdan o'tkazilib aholi gavjum joylarda piyodalar uchun qulayliklar yaratish maqsadida yer osti o'tish joylarini kapital ta'mirlas maxsus yo'laklar qurish rejalashtirildi to'rt yuz o'n besh kilometr uzunlikdagi avtomobil yo'llariga yo'l belgilari hamda uchta svetofor o'rnatildi farg'ona xalqasi avtomobil yo'lining oltmish beshinchi kilometrida noqonuniy ochilgan qayrilib olish joyi yopilib qirq uch kilometr uzunlikdagi xavfli burilishlar nur qaytaruvchi tasmalar bilan jihozlandi bir yuz besh kilometr uzunlikda yotiq yo'l chiziqlari qaytadan chizildi yigirma uchta ta'lim maktabi va maktabgacha ta'lim muassasasi oldida sun'iy notekisliklar tashkil etildi bir yuz yigirma to'rtta piyodalar o'tish joylari yangidan chizildi ta'lim maskanlarida xavfsiz harakatlanish madaniyatini shakllantirish bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish ularga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish borasida amalga oshirilgan ishlar xavfsiz va rovon yo'l umummilliy dasturida belgilangan vazifalar ijrosi nazoratdan o'tkazildi shuningdek ishchi guruh a'zolari tomonidan yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi sakkizta korxonaga qarashli transport vositalarining texnik holati ko'rikdan o'tkazildi rejaga asosan namangan viloyatida ishlar boshlandi va 10 dan oshiq vazirliklardan tarkib topgan ishchi guruh joylarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan idora va tashkilotlarning faoliyatini o'rganish ularga amaliy yordam ko'rsatish maqsadida namangan viloyatiga tashrif buyurdi shuningdek ishchi guruh tomonidan hududlarda yo'l harakati xavfsizligiga oid choralarni tanqidiy ravishda qayta ko'rib chiqish bo'yicha 8 ta maqsadli yo'nalishlar belgilab olinib ushbu yo'nalishlar bo'yicha ishlar iş davom ettirilmoqda ishchi guruh vakillari viloyatdagi tez tibbiy xizmat yo'nalishlari namangan shahridagi bir yuz uch call markazi faoliyati bilan ham tanishib chiqishdi respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi namangan filialida yaratilgan sharoitlar ham o'rganib chiqildi maqsad esa yo'l transport hodisalari natijasida jarohat olgan fuqarolarga tibbiy yordam ko'rsatish sifatini yaxshilash haydovchilikka nomzodlarni tayyorlovchi avtomaktablar faoliyati jalb etilgan transport vositalarining texnik holati ham nazorat o'tkazildi yakunida o'quv mashg'ulotlarini tashkil etish bo'yicha taklif hamda tavsiyalar ishlab chiqildi hozirda ishchi guruhining boshqa vakillari tomonidan ushbu tadbirlar viloyatning barcha hududlarida davom ettirilmoqda